Assalamu alaikum. Bugünkü dersimiz Özbekçe ve Leksikası ve Leksikografiyası namlı fenden 4. ameli maşgulatdır. Şeva Leksikasını yığış usulleri degen mavzunu videoda ders sıfatı ötemiz. Bu dersinin metin korunuşu var. Onda rica, tayin düşünceler, mavzunun kısaca bayanı berilgan adabiyotlar ro'yxati ham va savod topshiriqlar ham o'z holatida talab qilingan holatida berilgan. Biz bu video darsimizda mavzuning e'tiborga olinmaydigan ba'zi jihatlarini ta'kidlab o'tishni istardik. Sheva leksikasining yig'ish usullari. Men yuqorida aytdim, bizgacha so'zlarni yig'ish, anketa metodi, savol-javob metodi, dialoglardan foydalanilgan. Ya'ni 4 ta usuldan foydalangan. Buning sababi shuki, biz xohlaymizmi yo'qmi, o'zbek shevalarini o'rganish usullari yangilanib borishi kerak. 20. asrın 60. yıllarında Özbek şevaları şura davrida ilk marta ciddi etibar kılınıp lug'atlar tuzuşka harakat kılıngan. Şu cihattan olganda demek anketa usulü, şeva sözünü özüne topish, savol cevap, diyalogik usuller bilen Şeva sözlüğünü yığış bir cihattan doğru bo'lgan. Lekin bugünkü müstakillik davrida biz şevalarımızni ularning boyligini, bo'yi bastini ko'rsatish uchun bu usullarni foydalanish endi kamlik qiladi. Balki shu usullarni o'zida jamlagan, shu usullarni bir butun majmua sifatida yetkazib beradigan yangi usulni, ya'ni sheva vakillari nutqidan yozib olingan dialektal matnlar asosida ishlash kerak degan fikrni biz ilgari surmoqchimiz va buni amalda qo'llaganmiz ham. Sababi sheva vakillari ishlatgan dialektal birliklar xohlaymizmi yo'qmi? Albatta, xalq tilida o'ziga xos dialektal ma'nolar kasb etadi. Mana shu dialektal ma'nolar esa sheva leksikasining bir butunligini ta'minlaydi. Shuning uchun biz Mahmud Oshig'ariy boshlagan yo'ldan, ya'ni sheva so'zlarini dialektal matnlardan topish va shu dialekt matnlar asosida dialektal lug'atlar yaratish yo'lidan borishimiz o'rinliroq bo'ladi. Albatta, shu o'rinda ta'kidlashni istardimki, sheva leksikasini yig'ish ancha murakkab jarayondir. Biz ta'kidlaganimizdek, anketa usuli, sheva so'zlarini yig'ish usuli, savol-javob usuli va dialog usullar bilan birgalikda 5-chi usul sifatida endi sheva vakillari nutqidan dialektal so'zlarni dialektal matnlarda yozib olingan dialektal matnlarda o'rganish yo'lidan borish maqsadga muvofiq deb bilamiz. Bunda istalgan holatda istalgan dialektal so'zni topish mumkin va ular yuzasidan dialektal lug'atlar tayyorlash maqsadga muvofiq bo'ladi. Buni men amalda ko'rdim. Birinchi marta ko'rdim. Mana shu davrda ishlashim davrida 18 marta dialektolog amaliyotda bo'ldim. O'zim bo'sh vaqtlarimda dialektolog ekspeditsiyalar tashkil qilaman va ularda sheva vakillari nutqini yozib olishni va ulardan foydalanishni amaliy jihatdan boshlab o'rganib va shogirdlarimga ko'rsatib beraman. Yaqinda
Bana 2 yıl 2'den ben Toşkentlik başvurucu insan Marsakya'dan birkaç diyalektin metinlerini yazıp aldım. Bu diyalektin metinler şunu kursattı ki Toşkent sevası adabi tel tasarıda yok olup gitti degen konsepsiyanın not oğrikenliğini kursadı. Toşkent sevası başka şevalar gibi şeva vakilleri nutukta yaşamakta. Demek şeva vakilleri nutukunu yazıp alış ve metin sıfatı da ilan kılış maksatka muvaffaktır. Min ustozlar bilan maslahatlashib, yangi bir usulni, o'sha dialektal matnlarni yozib olishning yangi bir usulini taklif qildim. Shu usulni ko'pchilik qo'llab-quvvatladi va hozir shu usul haqida gapirmoqchiman. Mana bizda yangi texnikalar rivojlanib ketdi. Hozirgi kompyuterlarimiz 10 metrdan naridagi kishilarning suhbatini bemalol yozib oladi. Men olimlarga, rahbarlarga, ustozlarga tushuntirdim. Shunday qurilmalar borki, biz xohlagan paytimizda ularni qo'llab yozib olamiz va ularni matn sifatida chiqarishimiz mumkin. Buni asos sifatida men mana sud ishlaridagi jarayonni misol keltirishim mumkin. Oqlovchi ham, qoralovchi ham u gapirishadi, suhbatlashishadi va jinoyatni ochishga harakat qilishadi. Lekin birondasi yozishmaydi. Sababi ularga ishlab turgan xonada, ular yashab turgan jinoyatni o'rganadigan xonada kompyuterlar o'rnatilgan. Bu kompyuterlarda esa yozib olish tizimi bor. Ya'ni magnitofon ko'rinishida yozib olish tizimi bor. Mana shu magnitofon ko'rinishida yozib olish tizimi kompyuterda ishlov berilganda ular Word holatiga keladi va Word holatda bizga zarur materiallarni chiqarib bera oladi. Demak, sheva leksikasini yig'ish, dialektal matn sifatida o'rganish yangi bosqichga boshlanyapti desam to'g'ri bo'ladi. Hozir men mana shu usulni o'z imkoniyatlarimdan kelib chiqib boshladim. Agar ularni davom ettira olsam, albatta universitet rahbariyatidan yordam so'rab, mana shu usulni davom ettirib, o'zbek xalq shivolari matnlarini ko'paytirib va ularni nashr etishni ham o'ylab ko'raman. Nashr etilgan matnlar esa kelajakda ko'p tomli o'zbek xalq shivolarini yig'ish uchun asos, o'zi ko'p tomli o'zbek xalq shivolari lug'atini yaratish uchun asos bo'ladi degan fikrni o'rinli deb bilaman. Shu o'rinda shiva leksikasini yig'ish usullari haqida bir necha tajribalar o'tkazdim. Talabalarimga xalqaro konferensiyalarda, xalqaro anjumanlarda, ilmiy jurnallarda maqola chiqarish bahonasida ularga sheva vakillarini yozib olish usullarini taklif qildim va ular bu usullarni amalda bajarishdi. Natijada ular yozgan dialektal matnlar, sheva vakillarida yozib olingan dialektal matnlar talab darajasida, ya'ni 180 ta 220 ta so'zdan iborat kichik matnlar holatida bo'ldi va shu matnlarni o'rganganimizda ularda eng kami 70-80 ta va undan ham ko'proq dialektal so'zlar uchradi. Bu esa shu matn ushbu dialektal so'zlar uchun dialektal lug'at manbai ham bo'lishi, lug'at maqolalar uchun manba ham bo'lishi ko'rsatib turibdi. Shu o'rinda ta'kidlashni istardimki, sheva leksikasini yig'ish albatta tadqiqotchilar tomonidan, magistrlar tomonidan olib borilishi maqsadga muvofiqdir. Ta'kidlashni istardim, boshqa odamlar dialektal materiallarni yig'ish uchun
harakat qilganda ularda ba'zi chalkashliklar, noo'rin xulosalar bo'lishi mumkin. Filologlar ishlaganda esa bu xulosalar o'z-o'zidan kamayib, ijobiy yutuqlar ko'payishi mumkin deb bilaman. Demak, Chevalier leksikasini yig'ish usullari o'z-o'zidan bo'lmaydi. Balki ularni dialektologik ekspeditsiyada, dialektologik amaliyotlar vaqtida va o'zlari tadqiqotchilar o'zlari tashabbusi bilan uyushtirilgan dialektologik ekspeditsiya vaqtida yozib olinishi bizni fikrimizni dalillaydi. Men shu o'rinda ta'kidlamoqchimanki, Chevalier yig'ish usullarini, mana 5-chi usulini men bir necha shogirdlarimga berdim. Ular hozir Jarqo'rg'on Chevasini dialektal matnlarni o'rganib yozib olishyapti. Chunki bu matnlarni o'rganish bilan Chevani mohiyatini, Cheva vakili so'zlaydigan fikrning mazmunini anglashimiz mumkin bo'ladi. Bu esa bizga dialektal lug'at tuzish uchun zarur manba hisoblanadi. Xullas, Chevalier leksikasini yig'ish usullari o'zining amaliyligi bilan sal murakkabroq jarayondir. Lekin xalqimizda aytadiki, intilganga toli yor deb. Biz intilsak albatta ma'lum Chevalier leksikasini yig'ish imkoniyatimiz bo'ladi. Bu imkoniyat o'zidan dialektal matn sifatida yaratiladi. Chevalier leksikasi deganda bir aniqlik kiritishni istardim. Chevalier leksikasi deganda biz ma'lum bir qishloqni, ma'lum bir tuman hududini chevasini olamiz. Hamma chevani olavermaymiz. Yoki Toshkentda turib Samarqandni, yoki Toshkentda turib Namanganni, Uchqo'rg'onni olish haqqimiz yo'q. Bu ham davriylik, ham hududiylik jihatidan noto'g'ri bo'lardi. Shuning uchun ham biz aniq bir chevani leksikasini yig'ish uchun shu cheva vakillarining nutqini, shu cheva vakillarining nutqini o'rganishimiz maqsadida cheva vakillari nutqini dialektal matn sifatida yozib olish biz ilgari surayotgan oxirgi usul bo'ladi. Uning keyingi varianti esa kompyuterlar yordamida yozib olish va kompyuterlar yordamida Word sifatida nashr qilish jarayoni hisoblanadi. Men u bilan shug'ullanyapman. Yani yaqinda eshitdim, Samarqand universitetida fransuz olimlari tomonidan kompyuterlar taqdim qilingan. Bu kompyuterlar biz istagan kompyuterlar bo'ladi. Men shu yaqin atrofda Samarqand davlat universitetiga borib, bu kompyuterlarni Cheva vakillarining yozib olish imkoniyatini o'rganib kelmoqchiman va yana kompyuterchi olimlardan iltimos qildim. Ular sud jarayonida qo'llanadigan kompyuter usullarini, kompyuter detallarini mani kompyuterimni o'rnatib berishga va'da berishdi. Shunday bo'lsa, men kelajakda mana shu 2 oy ichida kompyuterimda Cheva vakillarini to'g'ri bemalol yozib olib, ular bilan ishlash imkoniyatim bo'ladi. Demak, xulosa qiladiganimizda Cheva leksikasini yig'ish usullari quyidagilar. Birinchisi so'zni o'zini yig'ish, ikkinchisi anketa bilan yig'ish, uchinchisi savol-javob yig'ish, to'rtinchisi dialog holatda yig'ish. Bular bu to'rtala usul 20-chi asrda 20-chi yillardan to 90-chi yillargacha qo'llangan, ammo hozir men yangi usulni Cheva vakillari nutqini dialektal matn sifatida o'rganishni dialektal matn sifatida o'rganishni asosiy masala sifatida ko'tarmoqchiman. Bu masala bizga hamma narsani aniq ravshan qiladi. Bular chevamizda qancha so'z bor, chevamiz boyligi qanchalik baho ekanligini bizga aniq ravshan ko'rsatib beradigan fikrdaman. Albatta, bu fikrlarim amaliy jihatdan asoslangan. Endi ularni men qog'oz variantda chiqarib,
amalga oshirishni o'rinli deb bilaman. Zero intelligentni to'li yor deydi. Hozir men bu fikrimni 2 yil davomida amalga oshirdim va ancha materiallar yig'dim olimlar bilan, ya'ni kompyuterchilarga, nafaqat kompyuterchilar, kompyuter yaratadigan olimlar bilan tanishib bu fikrlarimni aytgan, ular menga shu 2 oy ichida mana shu qurilmani kompyuterga o'rnatib berishga va'da berishdi. Zora shu bo'lganda men Sheva leksikasini yig'ish usullariga yangi usul, yangi yo'nalish, yangi qirra sifatida ish boshlab, Sheva vakillaridan yozib olingan digital matnlarni osonlashtirish, yozib olishni osonlashtirish, tezlashtirish va nashr qilishni qulayroq yo'llariga o'tishni lozim deb bilaman. Albatta buning uchun Sheva vakillari o'zlari Sheva boshqa Sheva vakilining nutqini yozib olishni mashq qilishi kerak bo'ladi. Bu darsda aytadiganlar mana shulardan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Asosiy fikrlarim amaliy mashg'ulotning matnida turibdi. U yerda adabiyotlar ham va savol topshiriqlar ham berilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, marhamat.